Assalomu alaykum azizlar. Men kelajak insonlari akademiyasi noyob qobiliyatlar kursi bitiruvchisi Eshon Hojayeva Robiya Elmurodovna bo'laman. Hozir kunda mana shu kursni o'qib bitirmoqdaman, ya'ni noyob qobiliyatlar kursini. Art intuitsiyani o'qidim hamda hozirda tabiblik kursi bitiruvchisiman. Art intuitsiyada o'zimni intuitsiyalarim juda ham rivojlandi. Ayniqsa insonlarni ko'rmay, bilmay turib, masofadan turib diagnostika qilishlarni o'rgandim. Tabiblik kursida esa insonlarni hozir kunda qiynab yurgan masalalari, uni ildizlari nimadan iboratligini men o'rgandim va o'zimni hayotim tubdan o'zgarib ketdi. Bularning hammasi aziz ustozim, kelajak insonlar akademiyasi asoschisi, mashhur parapsixolog, dunyo tan olgan olima Talixonim Xalabaning bizlarga bergan beminnat mehr muhabbatlari, ularning ilmlari bebaho xazina. Ustozimni men juda ham yaxshi ko'raman. Ularga hamisha omad va zafarlar tilayman. Aziz ustozim, sog' salomat bo'ling.